Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilarini buyuk ajdodlarimizning boy ilmiy va ma'naviy meroslari bilan tanishtirish, ularning bosib o'tgan hayot yo'llari bilan bolajonlarimizni yaqindan tanishtirish ishlari biz tarbiyachi pedagog ustozlarning zimmasiga mas'uliyatli vazifani yuklaydi. Shunday ekan, bugun siz azizlar bilan Alisher Navoiy ijodi haqida suhbatlashamiz. Alisher Navoiy 1441-1501 yillarda yashab ijod etgan o'zbek xalqining buyuk shoiri va mutafakkir davlat arbobidir. To'liq ismi Nizomiddin Mir Alisher. Navoiy taxallusi ostida Chig'atoy, eski o'zbek tilida hamda forsida, fors tilidagi asarlarida ijod qilgan. G'arbda Chig'atoy adabiyoti hisoblanmish o'zbek adabiyotining eng yirik namoyondasi. Umuman olganda butun turkiy xalqlari o'rtasida u kabi yirik shaxs yo'qdir. Navoiy hayoti davomida musulmon sharqining turli mamlakatlarida bo'ladi. O'z davrining taniqli shaxslari bilan ko'rishadi. O'zining she'riy mahoratini oshiradi. 1464-65 yillarda Navoiy ijodining shinavandalari uning ilk she'riy to'plamini devonlarini tayyorlashadi. Bundan ko'rinib turibdiki, o'sha davrlardayoq Navoiy mashhur shoir bo'lib ulgurgan. 1469 yilgacha Temuriylar o'rtasidagi o'zaro ichki nizolar tufayli Navoiy o'zining ona shahri Hirotdan uzoqda yashashga majbur bo'lgan. 1469 yil Temuriy Husayn Bayqaro Hirotni egallaydi va Xuroson hukmdori bo'ladi. Shu vaqtdan e'tiboran Navoiy hayotining yangi bosqichi boshlanadi. U mamlakatning siyosiy hayotida faol ishtirok etadi. Shu yili Xuroson hukmdori Navoiyni davlat muhrdori etib tayinlaydi. 1472 yil vazir bo'ladi. Egallagan mansabi orqali u mamlakatning madaniy va ilmiy taraqqiyotida katta yordam ko'rsatadi. Katta mulk egasiga aylanadi. 1480 yil Hirot shahrida va boshqa viloyatlarda o'z hisobidan bir nechta madrasa, 40 ta yo'lovchilar uchun bekat, 17 ta masjid, 10 ta sufiylar turar joyi, o'sha davrlarda xonaqoh deb yuritilgan 9 ta hammom, 9 ta ko'prik kabi inshootlar qurdiradi. Biroq saroy amaldorlariga Navoiyning bu kabi faoliyati yoqmaydi va turli fitnalar orqali Husayn Bayqaro bilan munosabatlarni buzishadi. Navoiyning hamsasi mazkur janrda yaratilgan turkiy tildagi birinchi asar hisoblanadi. U turkiy tilida ham bu kabi yirik ko'lamdagi asar yaratilishi mumkinligini isbotlab berdi. Haqiqatan ham Navoiy Chig'atoy tilida eski o'zbek tili hamda fors tojik adabiyoti bilan bir darajada turuvchi asar yaratish mumkinligini isbotlashga harakat qilgan va u o'zining 5 xazinasi orqali buning uddasidan chiqqan. Navoiy musulmon sharqining deyarli barcha janrlarida o'z qalamini sinab ko'radi. O'z ovozi, o'z uslubi borligini ko'rsata oladi. Sharq adabiyotida Layli va Majnun mavzusida 120 dan ziyod doston yaratilgan. Navoiy ham shaxsiy yondashuvi ila ushbu mavzuda doston yozadi. Dostonda Layli va Majnun o'rtasidagi sevgi bayon qilinadi. O'z ifodasida Navoiy odamiylik va sufiylik sevgisini sharhlashga harakat qilgan. O'zining sufiylik qarashlarini Navoiy, shuningdek Farhod Shirin, Hayratul Abror dostonlarida ham ifodalagan. Uning dostonlarida sufiylik mavzusi umumfalsafiy darajada ko'rsatilgan. Mazkur dostonlarda bir vaqtning o'zida shoirning insonparvarlik, dunyoqarashlari orqali dunyoning dolzarb muammolari qo'yiladi. Hamsadagi
boshqa ikki dostonida Sabbai Sayyor, Yetti Sayyora, Saddi Iskandari, Iskandar devori, hukmdori bilan bog'liq muammolar yetakchi o'ringa chiqadi. Ma'lum bo'lishicha, Navoiy Temuriylar saroyiga yaqin bo'lib, do'sti va podshoh Husayn Bayqaroga ta'sir ko'rsata olgan. Shu sababli Navoiy bu dostonlarida ham Husayn Bayqaroga qaratilgan g'oyalarni ifodalab o'tgan. Dunyoning va shoh taxtining o'zgaruvchanligi, hukmdorning o'z xalqi oldidagi majburiyatlari, hamsanafislik an'analariga nisbatan Navoiy o'zining ijtimoiy va siyosiy qat'iyati va o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Abdurahmon Jomiy Navoiyning Hamsasini o'qib, unga juda yuqori baho bergan. O'zining ijtimoiy va badiiy mohiyatiga binoan Navoiyning Hamsasi O'rta Osiyoga yuqori o'ringa ega bo'lgan. U ko'p marotaba qayta ko'chirilgan. Hozirgi kunda Hamsa yoki uning dostonlarini katta ro'yxati mavjud. Birgina Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti fondining o'zida 15-20 asrlarda qayta ko'chirilgan. 166 ta qo'lyozmalar bo'lib, ular to'liq Hamsa asari yoki uning alohida dostonlarini tashkil etadi. Shulardan 84 tasi to'liq doston ko'rinishdadir. Navoiy Hamsasining miqdori va keng tarqalishi uni O'rta Osiyo intellektual hayotida alohida o'rin egallaganini ko'rsatadi. Alisher Navoiy butun hayoti davomida adabiy asarlarni siyosat bilan birlashtirgan. Yuqori mansabga ega shaxs bo'la turib, u mamlakat hayotining ijtimoiy, iqtisodiy takomillashishiga katta hissa qo'shgan. Ilm, fan, san'at rivojiga homiylik qilgan. Tinchlik va totuvlik doimo hukmron surishiga harakat qilgan. Navoiy forsiy tilida yozilgan o'z she'rlarini Devon-i Foniy nomi ostiga jamlagan. U fors shoirlari bilan ham bellashmoqchi bo'lgan. To'plam shaklida chiqarilgan g'azallarini o'zini hisoblasak, ular 3150 donani tashkil etadi. Navoiy yozgan she'rlarining miqdoriga ko'ra peshqadam desak mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek, Navoiy fors tilidagi qasidalarini jamlab Sittai zaruriya, olti zaruriyat va Fusuli arba, yilning to'rt fasli nomli ikki to'plamni yaratadi. Navoiy o'z she'riyati orqali o'zbek Chig'atoy adabiyotini yangi darajaga olib chiqdi. Navoiyning nazmi mavzusining kengligi hamda janrning xilma-xilligi bo'yicha undan oldingi o'zbek adabiyotini ortda qoldiradi. U nazmda dostonlardagi kabi dunyoviy va diniy sufiylikning dolzarb masalalarini ifoda qilgan. Navoiyning diniy asarlari ham nashr etilgan. Arbayin, 40 ruboiy, Munajjat, Allohga iltijo nomli asarlar bular jumlasidandir. Sufiy prozaik asari Nasaim al-Muhabbat, Muhabbat shabadasi to'liq nomi matni nashr qilingan bo'lib, unda 750 va sufiy shayxlar haqida ma'lumotlar keltirilgan. Navoiy ilmiy asarlar ham yaratgan. Ular qatorida fors va turkiy tillar qiyosi keltirilgan asarlarni kiritish mumkin. Muhokamatul lug'atayn, ikki til bahsi, aruz nazariyasiga oid she'r yozish hajmi, mezonul afzon, hajm mezoni, muammo janri nazariyasiga oid jumboq, mufradat asarlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Bundan tashqari u tarixiy mavzularda risolalar yaratgan. Tarixi muluki ajam, Eron shohlari tarixi, tarixi anbiya va hukama, payg'ambarlar va donolar tarixi, badiy maktublarini munshaat,
to'plamiga jamlagan. Uning shoh asarlari Abdurahmon Jomiy hayoti haqida. Xamsat ul Mutahayyirin 1494-yil yaratilgan. Xalati Sayyid Hasan Ardasher. Sayyid Hasan Ardasher hayoti. Xalati Pahlavon Muhammad. Pahlavon Muhammad hayoti asarlaridan iboratdir. Alisher Navoiyning so'nggi asari Mahbub ul Qulub 1500-yilda yaratilgan. Unda shoirning so'nggi ijtimoiy va siyosiy qarashlari yoritilgan. Alisher Navoiy butun hayoti davomida adabiy asarlarni siyosat bilan birlashtirgan. Yuqori mansabga ega shaxs bo'la turib, u mamlakat hayotining ijtimoiy, iqtisodiy takomillashishiga o'zining katta hissasini qo'shgan. Ilm, fan, san'at rivojiga homiylik qilgan. Tinchlik va totuvlik hukmron surishiga doim harakat qilgan. Ko'rib turganimizdek, Navoiy merosi, mavzusi va janrlari bo'yicha turlichadir. Uning asarlari 15-asrdan hozirgi kungacha o'zbek adabiyoti rivoji uchun xizmat qilib kelmoqda. Asrlar davomida uning asarlari taqlid va ilhom manbai bo'lib hisoblanib kelingan. Farhod va Shirin qahramon Farhodning Forsh shohi Xosrav da'vo qilgan armon go'zal Shiringa bo'lgan muhabbati haqidagi eski sujetga asoslangan qahramonlik romantik she'rdir. Sujet Nizomiy tomonidan ishlab chiqilgan. Biroq Navoiy g'azallarining o'ziga xos xususiyati shundaki, muallif o'z e'tiborini shoh Xosravdan qahramon Farhodga qaratgan. Uni ideal epik qahramonga aylantirgan. Bu Alisher Navoiyning xalq poetikasi uslublari va xalq ertaklari dostonlari ananalaridan foydalanganligi tufayli mumkin bo'ldi. 7 sayyora 7 ertak hikoyasini umumiy doirada birlashtirgan she'rdir. She'r allegorik shaklda Alisher Navoiy atrofdagilar, hukmdorlar, Temuriylar, Sulton Husayn va uning saroy ayonlarini tanqid qiladi. Iskandar devori ideal odil hukmdor, donishmand Iskandar, sharqda Makedonskiy Iskandar shu nom bilan mashhur. Hayoti haqida umumiy yarim fantastik sujetda yozilgan siklning so'nggi she'ridir. O'lchovlar tarozilari risolasida adabiyot nazariyasi va versifikatsiya masalalari ko'rsatilgan. Alisher Navoiyning nazariy tamoyillari va ijodi Chig'atoy tilidagi o'zbek adabiyotining ham boshqa turkiy tili adabiyotlarining ham bular jumlasidan uyg'ur, turkman, Ozarbayjon, turk va tatar xalqlarining tiliga o'zining ulkan rivojini ko'rsatadi. Alisher Navoiy hikmatlaridan misollar keltirib o'tamiz. Kimki ko'ngilni qattiq so'z bilan jarohatlar ekan, unga achchiq til zaharli nayzadek sanchiladi. Ko'ngilda til nayzasining jarohati bitmas. U jarohatga hech narsa malhamlik qilmas. Agar bir ko'ngilga til nayzasining jarohati bordir, faqat yaxshi so'z va shirin til unga malham va rohatdir. Muloyim so'z vahshiylarni ulfatga aylantiradi. Sehrgar ohang bilan afsun o'qib, ilonni inidan chiqaradi. Tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Ko'p bemaza so'zlaydigan ezma kechalari tong otguncha tinmay huradigan it kabidir, deb buyuk mutafakkir bobo kalonimiz o'z hikmatlarini bizgacha qoldirganlar. Jumladan, tili yomon odam xalq ko'nglini jarohatlaydi, o'z boshiga ham ofat yetkazadi. Xushsuxan odam yumshoqlik bilan do'stona so'z aytadi. Ko'ngilga tushishi mumkin bo'lgan 100 g'am uning so'zi bilan daf bo'ladi. O'zi xunuk, gapi bema'ni, ovozi yoqimsiz odam qurbaqaga o'xshaydi. Baxt bag'ishlovchi toza ruh manbai ham til.
Tilini tiyayotgan odam donishmand, oqil. So'zga erk bergan odam beandisha va pastgashdir. Til shirin va yoqimli bo'lsa yaxshi. Til bilan dil bir bo'lsa yanada yaxshi. Til bilan dil insondagi eng yaxshi a'zolardir. Bo'stonda gulsafsar, gulg'uncha va rayhonlar eng yoqimli gullardir. Odam tili bilan boshqa hayvonlardan imtiyozlidir. Uning tili orqali boshqa odamlardan afzalligi bilinadi. Til shuncha sharafi bilan nutqning qurolidir. Agar nutq noma'qul bo'lsa, tilning ofatidir. Kim umrini ilmga baxshida etsa, o'limdan keyin ham o'lmas nomga ega bo'ladi. Inson bo'lsang, o'z xalqining taqdirini o'ylamaydigan odamni inson dema. Inson xato qilishi mumkin. Xatoning tan olinishi insonni oliy janob qiladi. Ammo agar odam xatosini tuzatsa, u ikki barobar oliy janobdir. Alisher Navoiy istiqlolning ma'naviy namoyondasi, dunyodagi eng yirik madaniy, intellektual va ilmiy tadqiqot markazlaridan biri, Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressi kutubxonasida Alisher Navoiy va uning Markaziy Osiyo xalqlari madaniy taraqqiyotiga ta'siri mavzusida xalqaro simpozium bo'lib o'tdi. Amerika, Yevropa va O'zbekistonning yetakchi olimlari Alisher Navoiy ijodi hamda Markaziy Osiyo xalqlarining tarixiy, madaniy va sivilizatsiyaviy meroslarini umumiy masalalari bo'yicha ma'ruza qildilar. Alisher Navoiy ruboiy va g'azallaridan parcha keltiramiz. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. El anya shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizili gul bitsa, bulbulg'a tikandek oshiyon bo'lmas emish. Navoiyning quyidagi g'azali eng mashhur g'azallari sirasiga kiradi. Kecha kelgumdir debon, ul sarvi gulru kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim-u, chektim yulida intizor. Keldi jon og'zimg'ayu, ul shu xubat-xu kelmadi. Orasidik oydin erkonda gar etdi ehtiyot. Ruzg'orimdek hamulg'onda qorong'u kelmadi. Ul parivash hajirdin kim, yig'ladim devonavor. Kimsa bormu kim anya, ko'rganda kulugu kelmadi. Ko'zlaringdan necha suv, kelg'ay deb o'ltirmang meni. Kim bor qon erti kelgan, bu kecha suv kelmadi. Tolibu sodiq topilmas, yo'qsa kim qo'ydi qadam. Yo'lg'a kim avval qadam, ma'shuq o'tru kelmadi. Ey Navoiy boda birla, xurramit ko'ngil uyun. Ne uchun kim boda kelgan, uyga qayg'u kelmadi. Hurmatli tinglovchilar, biz asosan buyuk ajdodlarimizning boy ilmiy meroslarini o'rgatish davomida maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilariga aynan Alisher Navoiyning tavallud ayyomlarida turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlar uyushtirib, mana shunday tadbirlar davomida buyuk bobo kalonlarimizning, mutafakkir ajdodlarimizning hayot yo'llari haqida yanada yaqindan tanishtirib, ularga bolajonlarimizga tushuncha berib, Navoiy bizgacha meros qilib qoldirgan g'azal ruboiylardan parchalar o'qib eshittirib, Navoiy asarlaridan qisqa sujetli, obrazli sahna ko'rinishlari tashkil qilib, bolajonlarimizga buyuk ajdodlarimizning hayot faoliyatlarini o'rgatishimiz mumkin. Alisher Navoiy hayoti faoliyati borasida sizga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.